ruschada lpr degan termin bor o'zbekcha tarjima qilganda qqsh deydi ya'ni qaror qabul qiluvchi shaxs mijozlarni e'tirozlari bilan ishlashda eng zo'r texnikalardan yana bittasi ya'ni qqsh bilan ishlash bu nima degani ehtiyojlarni aniqlash jarayonida siz bilishingiz kerak mijozingiz o'zi qaror qabul qiladimi mahsulotga o'zi to'lov qiladimi o'zi qaror qiladimi yoki uni o'rniga qabul qiladigan shaxslar bormi uni o'rniga pul to'lov qiladigan shaxslar bormi buni aniqlab olishingiz kerak buni aniqlab olganingizdan keyin ya'ni mijoz mahsulotga so, mahsulotni sotib olish uchun o'zi qaror qabul qiladigan bo'lsa yoki to'lovni o'zi amalga oshiradigan bo'lsa bu sizni prezentatsiya jarayoningizda va e'tirozlar bilan ishlash jarayoningizda sizga zo'r e imkoniyat ya'ni o'zim qaror qabul qilaman o'zim to'lov qilaman deydigan bo'lsa ya'ni qaror qabul qiluvchi shaxs o'zi bo'ladigan bo'lsa savdoni yakunlashiz shunchalik oson bo'ladi ya'ni men dadamdan so'rashim kerak xotinimdan so'rashim kerak degan bahonalarni qilolmaslik uchun e'tirozlar ehtiyojlarni aniqlash jarayonida aynan mana shu qqshni aniqlashimiz muhim hisoblanadi